Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, hurmatli bizni kanalimizni kuzatuvchilar. Demak, yangiliklar dasturimiz va bugungi ko'rsatuvimiz sizning e'tiboringizga havola etilar ekan. Biz vodiydagi Namangan shahridamiz. Namanganda hammamiz yaxshi bilamiz, Namangan atlaslari bor. Keling, mana shu jarayon bilan sizni ham tanishtiramiz. Bu yerdagi atlas tayyorlash ishlarida faoliyat olib borayotgan ayollarimiz va erkaklarimizni ish faoliyati bilan yaqindan tanishasiz. Demak, keling birgalikda kuzatamiz. Mana demak, atlaslar bu yerda to'qilyapti. Bir necha xildagi Namangan atlaslari bu yerda to'qiladi.